Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Ko'plab talab va takliflarga binoan germetikalarimizni ham sinovdan o'tkazishga qaror qildik. Birinchi germetikamiz bu SG955 modelidagi germetikamiz. Bu germetikamiz silikonovi, bestsvet. Hozir shu model orqali akvarium massajga harakat qilib ko'ramiz. Akvarium massajdan maqsad ushbu germetikamiz qanchalik suvga chidamliligini va akvarium tayyor bo'lgandan keyin ichiga suv to'ldirilgandan keyin bosimga qanchalik bardosh berishini hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Mana hurmatli obunachilar, akvariumimizning barcha tomoniga silikon germetikamizni surtib chiqdik. Endi 24 soat kutish qoldi xolos. Mana aziz kuzatuvchilar, oradan 24 soat vaqt o'tdi. Hozir tayyorlagan akvariumimizning ichiga suv qo'yib ko'ramiz va tekshirib ko'ramiz. Akvariumimizga 25 litrdan ortiqroq suv qo'yib ko'rdik. Ko'rib turganingizdek, hech qaytadan suv tommayapti, oqmayapti. Bilasizlar, bu germetikamiz universal hisoblanadi. Faqatgina akvarium massasi uchun mo'ljallanmagan. Bilsalaring, akvariumga mo'ljallangan boshqa germetikalar mavjud. Biz bu akvariumni sinashdan maqsad, bilasizlar, suvda bosim bo'ladi. Shu bosimga chidamliligini sinab ko'rdik va suv o'tkazmasligini ham sinab ko'rdik. Yana qaysi mahsulotimizni sinovdan o'tkazishimizni xohlar edingiz? O'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Sog' bo'linglar.